Assalomu alaykum. Hozir sizlarga men lag'mon qaylasini qanaqa qilinishini ko'rsatib beraman. Go'shtni birinchi yupqa parra qilib to'g'rab, marinovka qilib qo'yamiz. 2-3 qoshiq soya quyib, keyin Xitoy tuzidan sepib, yaxshilab aralashtirib qo'yib qo'yamiz boshqa sabzavotlarni to'g'raguncha. Hamma masalliqlarni videoning tagida to'liq yozib qoldiraman. Qancha ketishini. Mana birinchi piyozlarni yonlamachasiga to'g'raysizlar. Bu ko'rsatib berayotgan lag'monim shu oshpaz bo'lib ishlaydigan odamdan o'rganganman. Juda ham mazali. Uyg'urcha lag'mon deyiladi o'zi. Mana hamma sabzavotlarni to'g'rab oldim. Mana hamma narsani yiriroq qilib to'g'raysizlar. O'zi bunga sabzi solinmaydi, lekin men solaman. Sal jonliroq bo'lib tursin deb, mana qizigan yog'iga birinchi go'sht solib, yaxshilab qovurib olamiz, qip-qizil qilib. Suv chiqquncha, keyin ozgina chesnok solib, chesnokni ham qovuramiz. Chesnokni yarmini solaman birinchi go'shtga, yarmini keyinroq sovoraman. Sabzavotlarni qovurayotganda, go'sht bilan chesnok qovurilganda boshqacha maza bo'ladi. Mana piyoz solib qovuryapman. Yaxshilab qovurib, uni keyin 10 minutga olovni past qilib dimlab qo'yamiz. Go'sht bilan piyozni. Go'shti pishib olishi kerak. Mana 10 minut dimladim, oldim. 1-2 qovurib, yana hozir endi bunga mana sabzi, jandig'i solamiz. Ko'rganinglardek yaxshilab 3-4 minut, 5 minutdan qovuravasizlar. Endi tomat sovaman. 1,5 osh qoshiqda tomat, keyin qalampir, achchiq qalampirdan 1 choy qoshiq sovoraman. Albatta, lag'monni qaylasiga achchiq solinglar. Mazali bo'ladi. Ham ishtahali bo'ladi. Achchiq solingan ovqat baribir boshqacharoq yeyishli bo'ladi. Shuning uchun lag'monga doim achchiq solaman. O'zi ko'chalarda lag'mon yeganinglarda ham sardigini yaxshilab ahamiyat bersanglar, hammasida achchiq bo'ladi, ozgina bo'lsa ham. Ishtahani ochish uchun. Mana keyin mana Pekin karomini bagini faqat o'zigini soldim. Yondagi baylarni olib tashlayman men, to'g'rayotganida ko'rdinglar. Keyin oqtirib. Bu O'zbekistonda oqtirib deyiladi. Boshqa joylarda oq rediska deb yozib qo'yiladi. Rossiyada bo'lgan bo'lsa, katta bo'ladi, trubka o'xshagan, faqat oq bo'ladi, uzunchoqroq. Boya videoda ko'rsatdim boshida. Ahamiyat bergan bo'lsanglar. Hamma sabzavotlar mana ko'rganinglardek qozonni ozgina yonini ochib, yog'i o'ziga sovaman. Shunaqa qilib qovursanglar, sabzavotlar yog' ko'rib, olovi taftini olib mazali bo'ladi. Mana endi pomidor bilan chesnokni qolganini sovoraman. Har bitta sabzavotni shunaqa qilib yog'ini o'ziga birpas qovurib olib, keyin aralashtirib yuborsanglar mazali bo'ladi, shirin chiqadi. Har bitta sabzavotni shu 3-4 minutdan qovurib olasizlar. Yaxshilab baland olovda qovuringlar faqat. Eng baland olovda qovuringlar lag'monni, qaylasini. Mana 1 choy qoshiq zira, 1 choy qoshiq kashnich-urug', yarim choy qoshiq zira soldim. Keyin tuz, keyin soya solasizlar. Ozgina 3-4 qoshiqcha soya sovorasizlar. Shu soya solsanglar ham lag'monni mazasi boshqacha bo'ladi. O'zi zanjabil kukuni solsanglar ham bo'ladi ozgina, hozir menda yo'q edi, u ham boshqacha maza beradi lag'monga. Zanjabil nima deydi? Ginger deydim, bir nima derdi ishqilib. Men Xitoy tuzi ham sovordim. Yaxshilab qovurasizlar. 5 minutcha qovurib, keyin ustidan qaynagan suv solasizlar. 1 litr yoki 1,5 litr. Endi sho'rvali xohlasanglar 1,5 litr. Sardigini quyuqroq bo'lishini xohlasanglar 1 litr qaynagan suv solib 20 minut qaynatasizlar.
o'rtacha olovda. Lag'monni xamirini videosini qo'shmoqchi edim, lekin video juda cho'zilib ketdi, shuning uchun alohida video qildim. Boshqa videolarimda lag'mon xamirini ko'rishinglar mumkin. Mana qaynab turibdi. Yoqimli ishtaha hammanglarga tayyorlab ko'ringlar. Kanalga a'zo bo'linglar.